kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda yo'l patrul xizmat xodimi va haydovchi o'rtasida mojaro aks etgan video tarqalib, ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgandi. Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi holat yuzasidan ma'lumot berdi. Ma'lum qilinishicha, 7-oktyabr kuni taxminan soat 07:30 da Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi inspektori Shayxon Tohir tumanidagi Bunyodkor va Islom Karimov ko'chalari chorrahasida tirbandlikni bartaraf etish maqsadida harakatni tartibga solib turgan. Biroq soat 08:30 larda Lacetti haydovchisi telefondan foydalanib, yo'l patrul xodimi inspektorining ishorasiga bo'ysunmasdan chorrahaga kirib kelgan. Yo'l patrul xodimi inspektori haydovchiga sodir etgan qoida buzarligini tushuntirayotgan vaqtida haydovchi yo'l patrul xizmati inspektorini onasini haqorat qilgan. Natijada o'zaro tortishuv yuzaga kelgan. Ayni paytda haydovchining harakatlariga huquqiy baho berish maqsadida Shayxon Tohir tumani Ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv o'tkazilmoqda. Yo'l patrul xodimi inspektorining xatti-harakatlari yuzasidan esa Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan xizmat tekshiruvi o'tkazilmoqda. Qayd etilishicha, yakuni bo'yicha qonuniy qaror qabul qilinishi ta'minlanadi.